mana bu mineralka fasadni tanayapsizlarmi mana shu fasadlar nechinchi yilda qilinardi bilsangiz albatta komentariyada yozib qoldiring man bo'lsa sizga bugun o'ryuzor ko'ksaroy mahallasida joylashgan olti sotixli xonadonni ko'rsataman xonadonimizchi o'zi ko'rayotganinglardek o'zbekona bir qavatli lekin boru sроcный bo'lgani uchun yerni narxida sotilyapti fasadimiz 20 metr uzunasiga bo'lsa 30 metrlik hovli zo'r tarafi oldi tarafida yashil maydoni bor keyin o'zi bu 297. maktab orientir stomatologiya ko'cha mana bu oldi tarafimizdachi o'zini to'rt sotixlik zaxvati ham borda olti sotix mana bu yerdaiglar shundoy yo'ldan o'tasizlar mana to'rt sotix oldi tarafida ko'pchilik qo'shnilarimiz yozgi oshxonalar qurib qo'yishgan bizada ham hovlimizda o'zi tandirlari qurib qo'yilgan yozgi oshxona yozda o'tiradigan joy qilib qo'ysanglar bemalol bo'ladi ikki yon taraflama ko'ryotganinladek chiroyli yashil maydon va o'rtada bo'lsa kiraverish eshigimiz qani bismillohi rohmani rahim xonadonimizga shundoq kirib keldik bino oldi tarafimizda ham joylashgan va etak qismida ham joylashgan bir qavatli binolarimiz bor o'rtada chiroyli yashil maydon bu yerda pastki qismimizda ham xonalarimiz va oldi tarafdagi qismimizda ham xonalarimiz bor umumiy xonalarimizning soni 9 ta xona uyimizni ichidachi yashashga ham sharoitlar bor mana shu yerda kadrlarni qoldiramiz masalan kimdir e, hovlini sotib olib agar e, restavratsiya qilaman desa ham bemalol sharoitlari bor bu xonadonimiz sotilyapti o' yuzol stomatologiya ko'cha uchtepa tumanida joylashgan olti sotixli hovli joyi egalarini telefon raqamlarini videoni писанi yozib qoldiramiz